Assalomu alaykum. Biz YouTube tarmog'ida kuzatib borayotgan qadrli obunachilar, hammalar sog'misizlar, salomatmisizlar? Bugungi montajlarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bugungi montajlarimiz Farg'ona viloyati Yozyovon tumani Soyoni mahalla fuqarolar yig'iniga 6 dona eshik, 2 dona rom, 3 dona fortishka va 4 dona fortishka olib kelib o'rnatib berdik. Zalotoy dub profilidan 2 ta eshik, 2 ta romini, 3 dona fortishkasini, qolgan 3 dona eshigini oq profil, bir dona fortishkasini oq profil qilib olib kelib o'rnatib berdik. Avvalambor razmerlarni tushuntirib o'taman, keyin narxlariga to'xtalib o'tib ketamiz. Qadrli obunachilar, razmerlar enlari 1.10, bo'ylari 2.30 sm, 2 qanotli qilib nihoyatda go'zal qilib berdik. Mana o'zlaringiz ko'rishlaringiz mumkin. Taylarni alyumin alkafon qo'yib berdik. Oynalari bir qavat yo'diyu oynalarni qo'yib berganmiz. Termo ruchkalarni qo'yib berdik. Mana o'zlaringiz ko'rishlaringiz mumkin. Nihoyatda ochilib yopilishlari bekam-ko'z bo'ldi. Xudo xolasa penalarga e'tibor beringlar. Penalari atido hamma yo'g'iga, aylanasiga quyib chiqildi, qadrli obunachilar. Romlarni razmerlariga to'xtaydigan bo'lsak, hop, romini razmerlari enlar 1.25, bo'ylari 1.65 sm. Buni oynalari 2 qavat yo'diga oq 2 qavat oynalarni qo'yib berdik. Pastlardan o'zlaringiz ko'rishingiz mumkin. Patagoniylarni ham qo'yib berganmiz. Tashqari tomondan ko'rsatyapmiz. Ichki tomonida alyumin butilchida epilus dori germetika hamma yo'g'i chotki bo'lgan. Penalari atido hamma yo'g'iga, aylanasiga buni ham qo'yib berganmiz. Xo'p, ikkinchi romimizga to'xtaydigan bo'lsak, ikkinchi romimiz ham enlar 1.25, bo'ylari 1.65 sm. Buni ham oynalari 2 qavat, yoniga bitta ochilish qo'yib berganmiz. Buni ham dori germetika hamma yo'g'i atido chotki bo'lgan. Penalarga e'tibor beringlar. Penalari atido hamma yo'g'iga quyib chiqilgan. Yonida bir dona eshigi bor. Eshigining razmerlari enlari 1.10 sm, bo'ylari 2.30 sm. Buni ham 2 ga bo'lib, taylarni alyumin arkafon qo'yib berganmiz. Termo ruchkalari nihoyatda ushashga udobniy, go'zal bo'lgan. Choklari hamma yo'g'i bekam-ko'z bo'ldi. Buni ham oynalarni bir qavat yo'divi oynalarni qo'yib berganmiz. Qadrli obunachilar, podvalga tushishga bitta fortishka, bitta eshik olib kelib o'rnatib berdik. Fortishkasining razmerlari enlari 60 sm, bo'ylari 40 sm. Buni ham qaychi mexanizm bilan qo'yib 90 gradusga ochiladigan qilib berganmiz, qadrli obunachilar. Pastida yonida bir dona eshigi bor. Enlari 80 sm, bo'ylari 180 sm. Buni ham yoniga borib tushuntirib o'tib ketaman, qadrli obunachilar. Bismillah. O'zingizlar ko'rishlaringiz mumkin. Adashir ruchkalarni qo'yib berganmiz. Kalitlarigacha dash adashir. Taylariga alyumin arkafonlarni qo'yib berdik. Bir qavat oq oynalarni qo'yib berganmiz. Buni ham ochilib yopilishlari bekam-ko'z bo'ldi. Choklariga e'tibor beringlar. Choklari hamma yo'g'i. Epilus penalariga e'tibor beringlar. Ko'pchilik ozgina quyib qo'yapti ekan, biz to'ldirib hamma yo'g'iga quyib berdik. Egalari xursand bo'lib qabul qilib olyapti. Xo'p, orqa tomonda bir dona hammom eshigi bor. Hammom eshigining razmerlari enlari 60 sm, bo'ylari 1.90 sm. Bunga ham taylariga alyumin arkafonlarni qo'ydik. Epilus xo'p, gulli oynalarni qo'yib berganmiz. Hammom zamoylari, ochilib yopilishlari to'ralar tomoni bekam-ko'z ochilib yopilyapti. Penalari atido hamma yo'g'iga quyib chiqqanmiz. Xo'p, ichkari tomondan xonadonni ichkariga o'tib ketadigan yo'lachasidan o'tib olamiz. Uyda ichidagi xo'p, hammomga o'tishdagi eshigi enlari 70 sm, bo'ylari 1.90 sm. Bunga oq evrik aynalarni qo'yib berdik. Hammom zamoylari bekam-ko'z bo'lgan. Taylarga alyumin arkafon, penalari hamma yo'g'i atido quyilgan. Romini ichki tomondan ko'rsatib o'tib ketaylik bir yo'lda. Xo'p, romlarni taylarga 35 lik patagoniylar qo'yganmiz. Delphi ruchkalari, epilus petlalarigacha dalshi akvani o'sini petlalarini qo'yganmiz. Mana qadrli obunachilar. Xo'p, uni yonida bir dona fortishkasi bor. Enlari 70 sm, bo'ylari 40 sm. Qaychi mexanizmdan qo'yib berganmiz. Bu ham bekam-ko'z chotki bo'ldi. Eshikka chiqish. Mana qadrli obunachilar,
Penalari hamma yoq quyilyapti. Shogirdlar kamkosini penalarini quyib to'ldiryapti hamma yo'g'ini. Xo'p, bir dona oq eshigimiz qolib ketyapti. U xonadonda egalarining yotadigan joyi bo'lganligi uchun u tomonga kirib video qilmay qo'yardik. Bu yerda ko'rsatib qo'yaveraylik deb. Xo'p, qadrli obunachilar, e'tibor beringlar, narxlarga to'xtalib o'tib ketamiz. Farg'ona viloyati Yozyovon tumani Soyyona mahalla fuqarolar yig'iniga 6 dona eshik, 2 dona rom, 3 dona 4 dona forchka olib kelib o'rnatib berishimiz 11.500.000 so'mga olib kelib o'rnatib berdik. Kimga shunaqa sifatli eshik-romlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat etaveringlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar, like bosishni unutmanglar. Sizlar bilan har doimgidek Xonakfa